Mebelchi akalar, shu yerda sizlar uchun to'rttalik ajoyib комбо набор olib kelib qo'yganmiz. Bu комбо набор imizga komplektatsiyasiga nimalar kiradi? Birinchisi шуруповёрт imiz 86 nyuton metrli, 3 ta rejim, 2 xil скорость, 13 patron, металлический patron. Birinchisi, ikkinchisiga циркулярка, 185 diametrli циркулярка, o'zini линейка lari ham bor. Mebellarni, yog'ochlarni juda ham ajoyib kesib beradi. Uchinchisi шлифовка miz, dumaloq шлифовка, vibratsiyada ham beradi, vibratsiya ham beradi. Скорость larni регулировка qilsangiz bo'ladi. Bu ham aylanadi, ham vibratsiya beradi. 125 размер i, o'zini komplektida шкурка si ham bo'ladi. Keyingisi, agar yo'q, unaqasi kerak emas siz, mana bunaqa to'rtburchagi ham bor. Bu faqat vibratsiya beradi. Buni ham o'zini komplekti шкурка si bor. Bu komplektatsiyasiga, bu ajoyib набор komplekti ikkita 4 amperli batareykasi hamda быстрая зарядка si kiradi. Шуруповёрт ga o'zini набор lari ham kiradi. Bu набор imizni xarid qilish uchun pastdagi raqamlarga murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu набор imizni narxi mebelchi akalarimiz uchun 2 million 100 ming so'm. Barcha mebelchi tanishlaringizga jo'natib qo'ying bu.